Termiz shahridagi Yoshlar Texnoparkida Innovatsion rivojlanish agentligi hamda Janubiy Koreyaning Koreya xalqaro hamkorlik agentligi tomonidan startup instruktorlarini tayyorlash mavzusida seminar-trening bo'lib o'tdi. Muxbirimiz batafsil so'z yuritadi. Termiz shahridagi Yoshlar Texnoparkida Innovatsion rivojlanish agentligi hamda Janubiy Koreyaning Koreya xalqaro hamkorlik agentligi bilan birgalikda startup instruktorlarini tayyorlash loyihasi doirasida seminar-trening tashkil etildi. Surxondaryolik innovatorlar uchun tashkil etilgan Startup Instructor Program loyihasi asoschisi professor Siyo hozir yonimda. Hozir ulardan so'rab bilib olamiz, bu loyihaning maqsadi va vazifalari nimalardan iborat. Good afternoon Mr. Siyo, nice to meet you here. Ushbu mahorat darsining maqsad va vazifalari nimalardan iborat? Functions of the seminar please. Yes, this program called SIP which means startup. Bu darsda jami 45 nafar Surxondaryo viloyatidan instruktorlarni tayyorlashni maqsad qilganmiz. Sababi, viloyatingiz qisqa vaqt ichida sanoat va iqtisodiy jihatdan yaxshi natijalarni qo'lga kiritib kelmoqda. Ayniqsa, ta'lim sohasidagi ishlar alohida diqqatga sazovor. Loyihamizning maqsadi ham aynan shunday, insonlar bilan birgalikda ish olib borish. Vazifalarga to'xtaladigan bo'lsak, bu instruktorlar ham o'qita olishi, ham tadbirkorlik qilishi, ham yangi loyihalar, innovatsiyalar ustida ishlay olishini ta'minlash. O'zbekiston haqida taassurotlarimni aytadigan bo'lsam, juda ham aholisi yosh, ya'ni yoshlar ko'p. Albatta, bu katta kuch degani. Ularning ko'p qismi ta'lim bilan qamrab olingan ekan. Bu davlatingizning yaqin yillarda yanada katta natijalarni qo'lga kiritishini anglatadi. Bundan tashqari yangi loyihalar va innovatsiyalarni bu kabi xalqaro hamkorliklar asosida qo'llab-quvvatlayapsizlar. Juda ham porloq kelajak kutyapti deb aytish mumkin. I can tell again you have very good future, bright future. Qonarli jihati bu kabi xalqaro hamkorlikdagi treninglar ilgarilari faqat poytaxtda tashkil etilgan bo'lsa, bu safar eng birinchi Surxondaryo viloyati Termiz shahri Yoshlar Texnoparkida bo'lib o'tdi. Xo'sh, bu urinishlarning, bu loyihalarning istiqbolli natijalari qanday bo'ladi va keyingi o'tkazilish tartiblari? Bu haqda hozir bizga seminar bosh treneri Farhod aka Jabborov ma'lumot beradilar. Shu paytgacha mana shu SIP, ya'ni Startup Instructor Program, ya'ni startup instruktorlarni tayyorlash dasturi shu paytgacha Toshkentda bir necha marta o'tkazilgan. Men xursandman, shu birinchi hududiy trening mana shu Surxondaryoda o'tyapti va o'zimdan mana shu 5 kunlik treningdan nima aytmoqchiman? Bu yerda ishtirokchilar juda faol qatnashgan. Ishtirokchilar har xil tashkilotlardan bo'lgan, universitet domlalari, PhD talabalar bo'lgan, tadqiqotchilar bo'lgan, innovatsiya agentligi xodimlari bo'lgan va texnopark xodimlari bo'lgan. Hammasi mana shu 5 kun ichida jamoaviy ular ishlagan va asosiy mavzular qanaqa bo'lgan, startup haqida o'rgangan, ular qiymat taklifi, mijozni aniqlash va mijozlar bilan to'g'ri intervyular o'tkazish va o'z g'oyani biznes model canvas orqali shakllantirib, uni taqdimot qilishni o'rgangan. Men o'ylaymanki, bu treninglar boshlashi, lekin oxiri emas. Biz shunaqa reja qilyapmiz. Yana kelajakda 25-yilda biz bu treninglarni yana davom etamiz va yana chuqurlashib, ko'proq odamlarni, balki talabalarni jalb etib, shu treninglarni o'tkazamiz. Loyiha tashkilotchilari ishtirokchilarning tayyorgarligi va salohiyati haqida o'zlarining ijobiy fikrlarini bildirishdi. SIP which stands for startup. Loyihamiz bilan hamkorlikda olib borilayotgan bu kabi tadbirlar yaqin yillardan buyon yangi startaplarning rivojlanishi va paydo bo'lishiga xizmat qilib kelyapti. Birinchi marotaba tadbir tufayli Termizda bo'lib turibmiz. Natijalar ajoyib. Biz juda ham mahorat jihatdan kuchli ishtirokchilar bilan ishladik va qoyil qoldik. Tashkiliy ishlar va bu seminarni tashkil etishda hududda mas'ul bo'lgan insonlarning tayyorgarligiga yuqori baho beramiz. This kind of training courses in the future. Yakunda 5 kun davom etgan amaliy darslarda faollik bilan ishtirok etgan barcha qatnashchilarga sertifikatlar topshirildi. Mehmonlarga ham vohaning madaniyati va tarixini o'zida mujassam etgan esdalik sovg'alari taqdim etildi. Ushbu seminarga viloyatimizdagi innovatsion tumanlar hokimlarining innovatsiya masalalari bo'yicha o'rinbosarlari, viloyatdagi barcha oliy ta'lim muassasalari vakillari, shuningdek innovatsion sohada faoliyat yuritayotgan tadbirkorlardan iborat 35 nafar ishtirokchi jalb etildi. Seminar ishtirokchilariga Koika agentligining tajribali mutaxassislari tomonidan 5 kun davomida startup instruktorlarini tayyorlash
mavzusida mahorat darslari o'tildi. Seminarlarimiz yuqori saviyada juda qizg'in tarzda olib borildi. Koyka agentligi bilan Termiz yoshlar texnoparki o'rtasida yaqindan amaliy hamkorlik qilish, tajriba almashish, shuningdek kelgusida istiqbolli innovatsion loyihalarni amalga oshirish borasida kelishib olindi. Bu kabi amaliy treninglar innovatsion loyihalar va tadbirkorlikni rivojlantirishda muhim ahamiyat kasb etadi.